Hurmatli do'stlar, kanalimizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang. Siz uchun bu bir soniya xolos. Biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Assalomu alaykum do'stlar. Siz bilan Tezkor film. Bugun sizlarga psixologik thriller filmi haqida hikoya qilib beramiz. Tezkor film jamoasi bu videodan o'zingizga tegishli xulosani chiqarib olasiz degan umidda. Qani ketdik. Film katta yoshdagi ayoli bilan ajrashgan Elliot ismli erkak kattalar uchun bo'lgan 18 plus saytlarini tomosha qilib o'tirishi bilan boshlanadi. Bu saytda yosh qizlarning jamoat joylaridagi o'zlariga bildirilmasdan olingan behayo rasmlari tarqatiladi. Elliot ushbu behayo suratlardan o'ziga yoqqanlarini fleshkaga saqlab oladi hamda o'z nikoh to'yi diski saqlanadigan qutu ichiga yashirib qo'yadi. Keyinroq uning mashinasiga Elliotning qizi, yoqimtoy va yosh qiz Alexa o'tiradi. Mashinada ketishar ekan, Alexa otasining savollariga sovuqqon javob beradi va u bilan gaplashishni xohlamay quloqiga naushniklarni taqib oladi. Uyga yetib kelgach, Alexa otasining kompyuterini yoqadi. Ammo parolini bilmaganligi sabab uni ishlata olmaydi. Parolni so'ragan qiziga Elliot kompyuter parolini unutganligini aytadi. Ammo qizi qaramay turganida u kompyuterni ochadi va qiziga bildirmasdan internet saytlari tarixini o'chirib tashlaydi. Ota va qiz birga kechki ovqat tanovul qilishadi va shundan so'ng Alexa o'z xonasiga ketadi. Elliot esa o'zining behayo saytlardagi sarguzashtlarini yana davom ettirish uchun kabinetida quluflanib oladi. Buzuq rasmlarni tomosha qilar ekan, Elliot birdan o'z qizining intim rasmlariga guvoh bo'ladi. Bu holatdan g'azablangan Elliot tuni bilan uxlay olmaydi. Erta tongda otasi qizining ochiq kiyimidan noroziligini aytadi. Alexa unga javoban qorli o'lkaga emas, universitetga ketayotganini aytib, jerkib beradi. Qizining intim rasmlarini sezib qolgan ota bezovta bo'lib yuradi va qizining internetda tarqalgan rasmlari uning ko'z oldidan ketmay qoladi. Alexa o'qishdan qaytganidan so'ng ota va qiz birga ovqat tayyorlashadi. Va kechki ovqat paytida ular biroz suhbatlashishadi. Shundan so'ng Elliot yana o'sha saytga kiradi va qizning yangi suratlari paydo bo'lganligini ko'radi. Bu suratlarni Anorak laqabi bilan ro'yxatdan o'tgan admin yuklaganligini aniqlaydi. Va Anorakka 18 yoshga to'lmagan qizlarning bunday rasmlarini o'ziga bildirmasdan olish qonunan jazolanishi haqida yozib yuboradi. Anorak laqabli admin esa unga xohlasa politsiyaga xabar berishini yozadi va Elliotni bloklaydi. Elliot biroz o'ziga kelish uchun hovliga chiqadi va u yerda qizini ko'radi. Ular u yerda dildan suhbatlashib olishadi. Tongda Elliot qizini suratga olgan Anorakni topish uchun izlanishlar boshlaydi. Saytga kirib Anorakning kamerasi xususiyatlarini yozib oladi hamda Anorak olgan suratlar joyini topish maqsadida saytdagi qizning rasmlarini saqlab oladi. U kameralar do'koniga boradi va u yerda sotuvchidan xuddi Anoraknikidek xususiyatli kamera so'raydi. Sotuvchi unga nega aynan shu kamera kerakligi bilan qiziqadi va Elliot unga javoban bu qushlarni suratga olish uchun ekanligini aytadi. Kamera sotib olgan Elliot qizining suratlari olingan universitetdagi o'tloqqa boradi va rasmlarga qarab fotograf qayerdan turib suratga olganligini aniqlaydi. Yomg'ir yog'a boshlaydi. Elliot yomg'ir ostida o'tirarkan behayo saytlarda begona yosh qizlarni tomosha qilgani haqida xayol suradi. Birdan uning yoniga qizining dugonasi Trisha kelib qoladi. Elliot uni ko'rib xayoli qochadi va qiz uni ko'rib qolib, undan Alexa bugun universitetga kelishi yoki kelmasligini so'raydi. Erkakda kamerani ko'rgan qiz sirli tonda Elliotdan "Mabodo meni suratga olishni xohlamaysizmi?" deb so'raydi. Erkak uyga qaytadi va o'zining bu nosog'lom qiziqishi haqida eslatuvchi barcha narsalardan xalos bo'lish maqsadida fleshkasiga saqlangan barcha rasmlardan qutulishga harakat qiladi. Alexa otasiga mazali taom pishirib beradi va kechki ovqatdan so'ng ular televizor tomosha qilishadi. Shu paytda otasi qiziga universitet parkiga borib aylanib kelishni taklif qiladi. Ertasi kuni tongda ular parkda aylanishadi. U yerda Elliot beixtiyor quyoshda toblanib yotgan yosh qizlarga qaray boshlaydi. Alexa quyoshda toblanish uchun o'tloqda yotadi va otasidan uning yelkasiga quyosh kremini surib qo'yishni so'raydi. Otasi qiziga krem surib qo'yadi va muzqaymoq olib kelish bahonasida qizini intim rasmlarini tarqatayotgan Anorakni topish uchun o'rmon ichiga ketadi. O'rmon ichida u taxmin qilganidek bir fotografni ko'radi va unga bildirmasdan yaqinlasha boshlaydi. Oyoq ostidagi shoh ovozdan fotograf cho'chib o'rindan turib ketadi va bu fotograf yosh yigit bo'lib chiqadi. U shu zahotiyoq qochishga tushadi. Elliot uning ortidan quvadi va qochish chog'ida oyog'i lat yegan buzuq fotografni ushlab oladi. Elliot uni qattiq bug'a boshlaydi. Ammo o'ziga kelib uni o'ldirib qo'ymaslik uchun qo'yib yuboradi. Erkak uning kamerasini oladi hamda kamera xotira kartasini cho'ntagiga soladi. Kamerani esa urib sindiradi.
Keyingi sahnada biz Elliot do'sta ekanini ko'ramiz. U xuddi o'zidan yomon fikrlarni va gunohlarni yuvayotgandek cho'miladi. Do'shdan so'ng u o'zining fleshkasini oladi va uni mangalda, olovda g'azab bilan yoqib yuboradi. Alexa otasining kiyimlarini yuvish uchun cho'ntagidan ortiqcha narsalarni oladi va kir yuvish mashinasiga tashlaydi. U kamera xotira kartasini oladi va o'zi bilan olib ketadi. Elliot buyumlari orasida xotira kartasini topolmaydi va qizning oldiga boradi. Qizi Elliotdan nega uni parkda tashlab ketganini so'raydi. Otasi unga javoban muzqaymoqqa ketayotganida bexosdan sirg'anib yiqilganligini va kiyimini almashtirish uchun uyga qaytganini bahona qiladi. Qizi ichida qanday narsalar borligini xayoliga ham keltirmagan kamera xotira kartasini otasiga beradi. Alexa otasiga eski yigitini sog'inayotganini aytadi va unga yigiti yangi sevgilisi bilan tushgan rasmlarni ko'rsatadi. Uning nigohi va xayoli beixtiyor rasmdagi yosh va yoqimtoy qizga ketadi. Hamda Elliot o'zidagi buzuq va behayo xayollar ketmaganini, hamda bu xayollar endi uning ruhiyatiga yelimday yopishib olganligini tushunadi. Hurmatli tomoshabin, albatta har kimning o'z hayoti bor. Ammo behayolik va fahsh bilan xayolni to'ldirish na insoniylikka va na muborak dinimizga to'g'ri keladi. Dinimizda aytilganidek, insonning asli u o'zi yolg'iz qolganida qilinadigan amaliga qarab belgilanadi. Tezkor film jamoasi siz azizlarni behayolik va fahshdan uzoqda bo'lishingizni istaydi. Zero fahsh bu gunoh va u yaqinlaringizga ham ta'sir qiladi.